Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda Migratsiya agentligi Rossiyada ishlayotgan o'zbekistonliklarni ogohlikka chaqirganligi to'g'risida ma'lumotlar berib o'tamiz. Dasturni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Migratsiya agentligi Rossiyada ishlayotgan o'zbekistonliklarni internet orqali katta pul evaziga mahsulotlarni bir manzildan ikkinchi manzilga yetkazib berish haqidagi e'lonlar yuzasidan ogohlikka chaqirdi. Bu haqda agentlikning Telegram kanalida ma'lum qilindi. Qayd etilishicha, norasmiy kuryerlik xizmatlarida narkotik yoki taqiqlangan moddalar solingan buyumlarni yetkazib berish taklif qilinmoqda va buning oqibatida politsiya xodimlari tomonidan ular ushlanib, jinoiy javobgarlikka tortilmoqda. Shu munosabat bilan yurtdoshlarimizni norasmiy kuryerlik xizmatlarida ishlamaslikni, katta miqdordagi pul evaziga shubhali buyumlarni bir manzildan ikkinchi manzilga yetkazib bermaslikni yoki mahsulotni albatta tekshirishni so'raymiz. Eslatib o'tamiz, Rossiya qonunchiligiga ko'ra narkotik moddalarni sotish yoki yetkazib berish uchun uzoq muddatli qamoq jazosi belgilangan, deyiladi xabarda. Aziz muxlis, sizda ham mavzuyimizga oid qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.